Yevropaning 17 davlati Rossiyaga havo hududini yopdi. Assalomu alaykum. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni. So'nggi yangiliklarning ilk eshituvchisi bo'lish uchun like tugmachasini bosishni unutmang. Rus qo'shinlarining Ukrainaga hujumi qilishi fonida turli davlatlar Rossiya uchun havo hududini yopmoqda. Hozirgacha ularning soni 10 dan ortib ketdi. Kecha 26 fevral kuni Bulgariya, Polsha, Chexiya, Buyuk Britaniya, Sloveniya, Ruminiya, Latviya, Litva, Estoniya, Islandiya, Shvetsiya, Finlandiya Rossiya uchun havo hududlarini yopgan. Bugun 27 fevral kuni bu davlatlar qatori kengaydi. Germaniya, Avstriya, Belgiya, Daniya, Irlandiya ham ular qatoriga qo'shildi. Rossiya ham ushbu davlatlar uchun o'z havo hududini yopishini ma'lum qildi. Endi bu davlatlarning aviakompaniyalari uchun Rossiya havo hududi orqali tranzit va u bilan birga aeroportlari ham yopildi. O'z navbatida Rossiya aviatashuvchilari ham G'arbiy Yevropaga parvozlar uchun muqobil yo'llarni izlashlari kerak.